komplimentdan shunaqa soch uchun 3tasi bittada bo'lgan maskamizdan yana sotuvga keldi qizlar. Ko'pchiliginglar yozyapsizlar, sochim to'kilyapti, nima qilsam bo'ladi deb. Mana shu maska soch to'kilishini to'xtatadi, yangi soch tolalari chiqishiga yordam beradi, sochimizni o'stirib, mustahkamlab beradi qizlar. Tarkibida garmdori bo'lganligi uchun boshda qon aylanishini yaxshilab beradi. Shunaqangi zo'r maska qizlar. Bundan men o'zim ham ishlatyapman. Hozir sizlarga ichini ko'rsatib beraman. Men o'zim ishlatayotganim qizlar. Sochimizni shunaqangi zo'r o'stirib, mustahkamlab beradi qizlar. Bu videoni soch to'kilishidan aziyat chekayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar.